Bring it back. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. 7-mart kuni ertalab soat 7:30 dami turib, molga, katta magazinga borgandik. Durbek ekalamiz, chunki Jordan oyoq kiyimimda yangisi release, yani yangisi chiqqan edi. O'shancha o'chirga turib olishga borgandik. Mana. Ertalabdan soat 8 bo'lmadi hali. 8 bo'ldi, 19 bo'ladi. Ha, bilmadim, lekin 7:00 dan 55 minut o'tganda Durbek menga telefon qilib turgizdi, chunki nimaga? Chunki yangi oyoq kiyim chiqyapti. Jordan 13-chi Jordan chiqyapti, 13 Jordan 13 chiqyapti. O'shaning uchun o'chetga turish kerak. Men hozir o'chetda turibmiz. Foot Locker'ga keldik. Odamlar. Bizga birinchi kelib soling. Mana hozir chiqdik. Open that. I took the time with the man back. They look actually nice. Right. $205 bo'ldi. Jami bu mana beri material yaxshi ekan. To'rsaysam hali magazinlar ochilmagan. Bitta o'sha ochilgan va security turibdi oldida. Hali hech qaysi magazin ochilmagan. Soat endi 9:20 bo'ldi. The poise kit it can. Mano, the motion. Come on, Lido. Hey, Mano, start the motion. I got folks, Christopher Manager. Mavida qarab o'tirdi, ko'rmayapsizlar lekin. Ustav o'tamiz. Agar ishonmasangiz, mana qayta o'taman. Mavida to'rtta bor. Qosandan chop o'tib olsam yuraman, yuraman, qarang, mana ketdi. I am the one now. Mana, mana shu boksdan Durbek ham o'tadi endi, qani. Ana shundan keyin kelib, sizga hozir o'ylab qarasam, qaysi vlogda qo'yib bersam ekan deb o'ylasam, juda-juda ko'p videogaman. O'shaning uchun sarayni sochini bo'yagan videosi bor. Maktabda show kven mella bo'ladi-ku, o'shanaqa kvenlar bo'ldi. Ikkita bo'ldi. O'shanaqa video bor. Qaysi birini birinchi qo'ysam yoki ikkitasini ikkita video qilsam ekan deb o'ylab qo'ydim. Hammasini qisqartirib, ikkalasini ham shu vlogga sizlarga ko'rsataman, chunki ertaga Spring Dance, ya'ni yozgi kuni qizlar o'g'ilbolarni taklif qiladigan bayram keladi, chunki qishda o'g'ilbola qizni taklif qilgani qo'ygan edim. Endi yoz keldi, bayram bo'ladi maktabimizda, o'sha ertaga bo'ladi. O'shani ham sizlarga ko'rsataman vlogga olib. Bu haqida gapirib o'tgan vlogimga qaytamiz. Bu yerda Spring Dance degan bayram ham bor. Spring Dance yozgi o'yin degan ma'noni bildiradi. U qizlar o'g'il bolalarni taklif qiladi, ya'ni do'stlar. O'sha bayram kelganda ham sizlarga ko'rsataman. 3-4 kun oldin Saray sochini bo'yatmoqchi edi va men aytdim, "Kel, men sochingni bo'yab qo'yaman. Ha, vlog ham olamiz" degandim. O'shaning uchun harakat qilib sochini bo'yaganimda ham vlogga qo'ygan edim. Mana marhamat. Okay, mana endi Sarayni sochini bo'yashim kerak, chunki uyga kelib yalindi. Sochimni bo'yadim. Mashirimga keldi, to'g'risini aytsam. What? Nothing. I said you asked me to like dye your hair, like you begging me. That's what I said. No. Kegan yalindi. I say you begging me. Why am I not there? It's only you. Okay. So, endi hozir sochini bo'yashimni ko'rsatam sizlarga. Right? Mana ikkinchi kamera, mana krem bor, hammasi. Krem emas, endi soch bo'yog'i. Ew. Okay. Hammasini boshladik, qani ketdik. Bunaqa birinchi marta qilishim. Hozir opam o'rgatib ketdi, chunki opam salonda ishlagan va opamni vaqti yo'qligi uchun men qilyapman, qani boshladik.
Na özü hazır birinci bleach, yani mana bu rengi boyadık. Mana bu tanıqraq ekan. Bunga keyin bundan keyin mana bana bu rengi boyamoqchi özü mana. Pastini shunaqa rang qilmoqchi, ya'ni bunaqa rang qilish kerak. Bundan keyin 30 minutdan keyin buni qo'yasiz, keyin xuddi o'shanaqa rang bo'ladi. You have stopped. Oh, sorry. Mana endi maktabimizda zo'r show bo'lgan edi. O'sha showni ko'rsatib beraman va ertaga Spring Dance, yana aytib o'tganimdek, Spring Dance ga ham vlog qilaman. Qani boshladik. Mana biz hozir maktabga keldik, chunki bugun bayram, qanaqadir bayram bo'ladi. Mana Durbek, qadrli ishchilar. Maktabga keldik, soat 7 bo'ldi kechki. Mana maktabda hech kim yo'q. Endi kiramiz. I need all of you to stop what you're doing and listen. Right about now, we're about to go back, go back, go back, back in Okay, that makes sense. Continue. It's power. Mana hozir ko'radiganlaringiz hamma muallim va studentlar sochini kalga oldiradi. Ayol muallim ham, erkak ham. Sochi uzunlar ham, kaltalar ham hozir sochini tagidan oldirib tashlaydi. Donation uchun. Ya'ni kanser, rak kasalligi bo'lgan uchun
Rakka salbo'lganlar uchun donationga tarqatadi o'ylashim bo'yicha. Are your faculty and top student fundraiser shaving? Studentlar bağlamada bir sigara. Mr. Backfire's newly bald head is Kate Anderson. Hey, we're right in front of you. Maçlarda kiyimlerini almıştırıp tayırlangan. Har kuni maktabdan keyin mana shu yerda shunaqalar bo'lib tayyorlanadi, shunaqalar o'yinlar uchun. Azizlar, sizlarga vlogim yoqdi degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosib, obuna bo'lsa unutmangizlar va bu videomni tugatishimdan oldin bir gap aytib o'taman. Bizda hozir bugun 9-mart, kecha 8-mart ayollar kuni edi. O'shanga agar o'tib ketgan bo'lsa ham, hamma ayollarimizni, onalarimizni, opalarimiz, singillarimiz hammasi 8-mart bilan tabriklayman va bitta gapni aytib o'tmoqchiman. Nima uchun faqat ayollarni 8-mart, tug'ilgan kun, yangi yil, Navruz bayram, qanaqadir bayram bo'lganda hurmat qilib, sovg'alar olib berib yoki ko'klarga ko'tarib yaxshi gapiramiz? Nima uchun o'sha bayram kuni? Aleyke mayli, bayramda 5 kun deyilik. Yangi yil, tug'ilgan kun, 8-mart, u bu hammasi de mayli 10 kun, mayli 10 kun deymiz. Har xil bayramlarni qo'shib, 1-sentyabr mustaqillik kunini qo'shsak yoki Navruz hammasini qo'shib 10 kun bayram deyilik. 1 yil ichida 360 kun bor. 360 kundan 10 kunini ayollarni hurmat qilib, sovg'alar olib bersangiz, boshqa 350 kuni qayerga ketyapti? Bir yilda ichida hammasi shu kun-ku. O'sha tug'ilgan kunini kutib, yangi yilni kutib, 8-mart kunini kutib yashamaymiz-ku, to'g'rimi? Ayollarni hurmat qilish uchun yoki sovg'a berish uchun, endi xursand qilish uchun demoqchiman-da, o'shaning uchun har doim ayollarimiz omon bo'lsin, onalarimiz baxtimizga sog' bo'lib yursin. Endi bu gap bilan hurmat qilmaymiz, unaqa bunaqa degani emas. Prosta endi shu gapni aytib o'tmoqchiman. Vlogimni tugatishimdan oldin ko'p kishilar birinchi deb yozgan ekan, o'shalarga shout-out beraman. Dima Sattorov. Bir omad deb yozibsiz, sizga kattakon rahmat. Va only one degan kishi ham bir deb yozibsiz, sizga ham kattakon rahmat birinchi bo'lganingiz uchun. Amirjon Hakimov, men bir debsiz, sizga ham kattakon rahmat, birinchi bo'lib videomni kutib, o'sha birinchi bo'laman yo birinchi ko'ray deb kutib comment yoki like yoki ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Hammalaringizga kattakon rahmat. Agar videom yoqqan bo'lsa azizlar, hamishagiday like bosib, obuna bo'lishni unutmangizlar. Sizlar bilan Bek Vlog bo'ldi. Vecho bo'lmaysa, mo'mon degan. Me and Metro don't need help. Mill a pint to myself. Flew a porn star to ATL. Louis Goyard belt.